salom hammaga oldinlari qo'l telefonlari qanday bo'lganini eslaysizmi hammasi birinchi bo'lib g'ishga o'xshagan oq ah, telefon bo'lgan keyin sliderli telefonlar undan keyin smartfonlar chiqara boshladi hozirgi paytda barcha mashhur telefon kompaniyalari bir birini o'chish uchun turli xil turdagi telefon modellarini chiqarayapti. lekin biz bu ko'rsatuvimizda siz hech qayerda uchratmagan ko'rmagan maxsus smartfonlarni tanlab oldikki ko'rib lol qolasiz va bu shunday eksklyuziv dizaynga ega bo'lgan smartfonlarki hech bir firma bunday turdagi smartfonlarni hattoki nusxa ko'chirib olib chiqara olmaydigan g'aroyib smartfonlar bilan tanishasiz agar tayyor bo'lsangiz yaqinroq o'tirib oling demak boshladik triple display flip. bu smartfon odatiy telefonlardan farq qilib windows Phone 7 programmasi ishlaydi ikki taraflama ochiladigan maxsus расколужкаi telefonni tashqi ta'sirlardan himoya qilishga yordam beradi ekran qismi asosan yuqori va pastki eshikchalari bilan yopiq holatda bo'ladi ekranning faqat o'rta qismi ochiq holatda bo'lib u yerda eng zarur bo'lgan xabarlar sana o'tkazib yuborilgan qo'ng'iroqlar xabari uchun joy qoldirilgan smartfonni ochish uchun oddiy chap yoki o'ng yon tarafdagi tugmasni bosish bilan amalga oshiriladi uch tomonlama vazifaga ega bo'lgan smartfonni boshqarish juda qulaydir kim bilandir gaplashganda hech qanday qiyinchiliklarsiz bemalol baqirmasdan so'zlasha olasiz bu smartfonda ham shuningdek ekranda maxsus klavishlari mavjud mabodo siz odatdagi klaviatura bilan ishlashni xohlasangiz taqismi tugmani bosib ich qismidan maxsus klaviaterani chiqarib foydalana olasiz bu smartfon kino ko'rish uchun ham juda qulaydir telefon ikki yuz yetmish gradusga burilib ekranning qismi esa sal yuqoriga qaragan holatda qilib bemalol turli xil videolarni ko'ra olasiz yana ham shuningdek smartfonni televizor yoki monitorga o'lab katta ekranda ham ko'rish imkoniyatiga egadir eomobiu yig'ma konstruktivli telefon shunaqasi ham bormi deb o'ylaysizmi emasamchi endi har kim o'zi xohlagancha telefon qurilmalarini yig'ib kuchaytirish imkoniyatiga egadir bu g'aroyib telefon atigi ta moduldan iborat bular displey protsessor akkumulyator va fotokameradan iboratdir telefonning asosiy qismi displeydan iborat qolgan qismlariga yuqorida aytilgan modullarni maxsus magnitli modul bilan o'rnatib qo'yishingiz va oxirda bu konstruksiya krishkasini yopib qo'yish bilan tamomlaysiz siz hech qanday muammosiz batareykasini displeyini fleshkasini ham shuningdek asosiy modellar bo'lmish protsessor operativ xotirasi video protsessorlarni almashishingiz mumkin almashtirish jarayoni maxsus magnit mexanizmi asosida amalga oshiriladi ekomobus super o'ziga jalb qiluvchi smartfon dizaynga ega bo'lgan telefondir uning ustki qismi butunlay plastmassa materialidan tayyorlangan shaffof qurilmadir Lenovo c Plus. bir qaraganingizda bu smartfonni -no xuddi televizor pultiga o'xshatasiz qurilmani yon va orqa tomoni odamga shubhali ko'rsatadi to'xtang to'xtang qanday qilib bu telefon qayrilyapti ishonib bo'lmas lekin Lenovo C+ plyus to'lig'icha uch gradusgacha qayrila oladi san fransiskodagi maxsus sessiyada jurnalistlarga telefon namoyishida firma muhandislari bizning bu mahsulotimiz biz o'ylaganchalik yuz foiz sifatga ega emasligini bayon etishdi elektron nachinkalar plyus korpusning ikki qismi uchta bo'laklarga bo'linadi qayriluvchan xususiyatga ega bo'lgan bu smartfon aqlli soatga o'xshaydi sistema shunday ishlaganki foydalanuvchi qo'liga taqib olib bemalol undan turli xil joylarda foydalana oladi nintendo plus bu smartfon virtual o'yinlardan foydalanuvchilar uchun juda ham qulay bu gajet dizayni butunlay o'zgacha formadadir bir vaqtning o'zida bu smartfondan sensorni ekrani hamda tugmali qismi joylashgan raskka bo'limi hamda rotatordan foydalana olasiz smartfon foydalch sensordagi klaviatura o'rniga odatdagi tugmalar bilan ishlash qurilmasidan foydalanishni afzal ko'rdi bu smartfon butunlay o'yin o'ynashga moslashtirilgan nintento Plus konsepsiyasi quyidagini taklif qilgan ya'ni ol tarafdagi ikkita ovozni kuchaytiruvchi dinamika ekran yorug'ligini kuchaytiruvchi maxsus modul o'yinni kuchaytiruvchi maxsus protsessor va smartfon qotmasligini ta'minlovchi mexanizm o'rnatilgan bu smartfon o'yin o'ynovchilarning orzisidagi telefondir nokia sakkiz yuz sakson bu telefon ishonib bo'lmas darajada qayrila olish xususiyatiga ega bo'lgan smartfondir qurilmaning yumshoq ekrani va korpusi siz xohlaganingizcha turli xil tarafga burila oladi xohlasangiz undan brastel raskladushka telefon yoki yoyismon telefon qisqasi turli xil tur holatidagi smartfon ko'rinishiga foydalana olasiz smartfon atiga 5 mm qalinlikka egadir ingichka bo'lganligi uchun undan universal ko'rinishda foydalana olish xususiyatiga ega mo'jiza telefon deb tilga olingan bu telefon ich qismida maxsus suyuqsimon batareka o'rnatilgan bu qurilma kelajak smartfoni bo'lish konsepsiyasiga egadir kelajak hayotimizda bu smartfonni ko'ramiz degan umiddamiz